Juda ko'pchilik menga negativ bo'ldi. Sen nima ham bilarding? Umi buma deb yozishda qaranglar. Bundan bir oy oldin men video chiqarganman. Bloomda hali nashabaklarni billa anaqa tushadi deganman. Dogus tushadi desam juda ko'pchilik meni yomon ko'rdi. Negativlar so'kinib yozishdi. Sen nima bilasan u bu deyshtdi. Mana sizlarga ish men bilmasam gapirmayman tushunyapsizlar? Men bilmasam gapirmayman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Negativlar buni ham yana montaj qilding, u qilding demanglar. Mana 10.363 ta menda Bloom bor. Mana yaxshilab ko'rsangiz mumkin. Mana bunday o'yini bor, nashabak tushadi. Endi yana kirib ko'rsataman mana. 6.550 ikkita bor. 6 million degani. Yaxshilab qaranglar mana. Mana bunda mana 9 tushish kerak, mana ko'ryapsizlar, 9 tular tushyapti. Mana 5 tadan olyapman, har birtasi 5 ta. Menda hozir Bloomda bosamanmi, 9 da bosamanmi, hozir o'zim ham tushunmay qolyapman. 9 9 qansan? 9 da bosilgachcha, u ham buni ham ketyapti. Yaxshi. GTA bitta 9 GTA 5 ta 5 ochko ekan. Unda ham bekadan ko'ra 9 bosib ko'rayman degani. Qani muzlatib bo'ldi mana. Mana shunaqa gaplar, menga ishonmaganlar. Ishonmay yuraverasizlar. Mana GTA 60 ta 9 mana negativ yaxshilab ko'rib qo'ygan men nimalarga hak keltirib men realni narsalarga aytaman uni o'zimdan o'zim o'ylab topib to'qimayman tushunyapsanmi iloji bo'lsa shunaqa hali tushunmaydi qon hali u bo'lishi mumkin emas gapiraverar degan do'stlarga jo'natib qo'yinglar shu videoni ko'rib mazza qilib kirib 9 ta bosib olsin